Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Kirgandan bir layk bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, biz bugungi videomizda shu Ehson bilan boshlangan uydamiz. Yana, Xudo xohlasa, bu yerda yana somon suvoq ishlari bo'lib turibdi. Bu yerda yana somon suvoq ishlari bo'lib turibdi yana. Sirtini suvab turibmiz yana. Bu yerda yana loylarni uzatib turibdilar yana. Bu yerda yana sirtlari suv oldi. Hali, Xudo xohlasa, yana bir marta suv oladi bu. Oynalari yana ko'rilib, bir marta suv oldi. Xudo xohlasa, yana bir marta suv oladi. Ikkinchisi yilma suvoq bo'lib suv oladi buni, Xudo xohlasa. Bizlarni kuzatishda davom etaverasizlar. Karton nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Qo'llaringizdan kelgancha yordam etib ehson qilishlaringiz bo'ladi, qilsanglar bo'ladi. Ichida poli bor, patologlari bor. Shularni yordam etib ko'maklashib bersanglar, Xudo xohlasa. Yana Abror shogird. Layk bosib beraverasizlar. To'xta, usta. Rashid. Sir saytadi, orini o'ldirib bering. Usta. Yoqlar ham yana suv oldi. Bugun necha edi? 8 noyabr ekan bugun. Ertang 9, hozir ertangdan boshlab icharidan bir marta suvab, keyin sirtdan suv oladi ikkinchisi, bu yerdan ikkinchisini suvab, Xudo xohlasa, keyin bu yerga oyna eshik, oynasi kerak bo'ladi. Eshigi kerak bo'ladi bu yerga. Eshik qo'yib, 3 tane eshik kerak bu yerga. Keyin pollari, patologlari ishlanadi, Xudo xohlasa. Nasib bo'lsa. Qo'llaringizdan kelgancha cho'zmoqchilar. Gipsokartonmi, plastikdanmi shu yordam etib bersanglar, patologlarni ishlab beradi. Qo'llaringizdan kelgancha karton nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Откосlarni suv olib turibdi bu yoqda nishon taraflarni. Taxta bozordan taxta bozorchi tanishlar ham yuborib qo'yasizlar, taxta bozorchi tanishlaringiz bo'lsa, shu pollarni ozroq yordamlashib bersalar, Xudo xohlasa, karton nomerlari bo'ladi, qo'llab quvvatlab bir yordam etib, bir ko'mak etib bersanglar, Xudo xohlasa, sovuqdan burun shu joyimizni ham bitirib, shularni kelsak, Xudo xohlasa, asta asta bitib boraveradi. Shu bilan bugungi videomiz tamom. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.